Assalomu alaykum, hammaga xayrli kech, go'zallarim. Men metro Elektrosilodaman. Metrodan shunday chiqqaninglarda o'ng tarafga 50 metr yurishinglarga у нас есть магазин. Смотрите, что есть. То, что надо o'zbeklarimiz. Beshik, meva-chevalar, qo'y yog'i, sariyog', asal, masal, то, что надо. Вот, девчонки, кто вот новичок пришли, да, yangi kelganlar baribir istaydi bu narsalarni. Shuning uchun video обзор qilyapman. Metro Elektrosilodan chiqqanlaridan keyin o'ng tarafga yurasizlar. 200 metr. Shunaqa magazinga сделаю видеообзор. Еще отдельно telefon nomerlarini, adresini qoldiraman. Как раз musulmonlarga kerak narsalar ko'p, tasbehlargacha, mushkamlargacha, hamma hammasi bor ekan. Даже beshiklar bor. Juda ko'pchilik beshik so'raydi. Смотрите. Qurtoblargacha hamma narsa bor. Yo'q narsani o'zi yo'q. Вот, yangi yilga qayerdan olish kerak?